assalomu alaykum uh, demak bu videoda digital ocean platformasidan ya'ni uh, cloud providerdan uh, akkaunt ochishni ko'rib chiqamiz akkaunt ochishni bir nechta yu'llari bor ya'ni google orqali saynab qilish yoki gethub orqali saynab qilish yoki email orqali up qilish biz email orqali up qilishni tanlaymiz demak boshladik hop demak sms kiritamiz menki mayli böyle... cloud learn ism kiritaman okay. ho'p emailim test name olti yuz qirq qirq jmail dot com passpord us bu videoda ham aytib o'taman ya'ni bu yerda men pasportni bemalol videoda ko'rsatib olayapman chunki video tugashi bilan videoni hali relizga chiqarmasdan turib buni passwordini albatta o'zgartiraman yoki Şu akontum 3 yurttaşlaşmama uçur, mümkün. Demek sign up. Sign up da bastık. Demek order to keep digital ocean bot free, please complete this security check. Yani, bu captcha soru yaptı bizden yani. Verify. Kangaroo, kangaroo'nu tanıtanla deyip kangaroo, de kangaroo şimdi. Hop kangaroo, hangi kangaroo burada? Ha kangaroo bu ya ki. Ha, uh, try again Bu boya kiri tanlamagan ekanmiz kingru mana Xo'p, bu yerda ham mana kingru demak saksess kapshirdan o'tdik xo'sh demak uh, biroz kutamiz Xo'p, bizga mana uh, emailimizga confirmation yubordi confirmation link buning uchun biz emailga kirib ko'ramiz Demak, mana digital osiondan to finish creating your digital digitalon account confirm your email address by clicking this link deyapti hop bosamiz linkimizni mana uh, biz digital digitalotiondan uh, emailimizni nima deydi confirm qildik ya'ni email biznikini bildirdik endi what is your role or business type ho software company deymiz biz How do you plan to use DigitalOcean? Host mobile app, data process analytics, host an API. Uh, I'm not sure the R that Hop builder verify your identity. In order to use digital okay. ocean, you must first verify your identity okay. with a payment okay. method. to'lov metodi qo'shishingiz kerak yoki kartangizni qo'shishiz kerak yoki qo yok paypal orqali pippalizni ulashingiz kerak bizda paypal yo'q menda aniq asosan shunda kartamni qo'shaman karta viza karta bo'lishi kerak ho'p videoni aynan shu qismini pauza qilib o'tkazib yuboraman chunki o'zimni shaxsiy kartamni qo'shaman hop nima qilish kerak bu yerga bu yerga kartani raqami bu yerga oyi yili va cvsi bu xavfsizlik raqami var karta egasini ismi ho'p bu yerda aytyapti hech qanday pul ichaolmaysiz kartangizdan deyapti xavotir olmang hop demak bu yerdan konten tanlaysiz ya'ni o'zbekiston bo'ladi bizda o'zbekiston toshkent bo'ldi adres toshkent hop faqat karta qo'shish qismi qoldi endi u qismini videoni pauza qilib o'zim o'tkazib yuboraman siz ham xuddi shunday qilasiz xo'sh mana men to'lov tizimini kiritdim ya'ni kartamni kiritib bo'ldim mena endi o'sha е... a... digital oceanni pejiga ya'ni a... asosiy pagjga yubordi ho'p endi keyingi videolarda digital oceandan qanaqa qilib o'sha bizga kerakli serverni olamiz va unga qanday lokal kompyuterimizdan kiramiz shular haqida qisqacha video qilaman bu videoga yetarli keyingi videolarda ko'rishguncha xayr salomat bo'ling